Yosh qiz notanish jirkanch yigit qarshisida o'z kiyimlarini yechdi va yigitning ixtirosini qo'zg'atdi. Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Tarjima kinolar sharhi kanali. Bugun sizlarning e'tiboringizga bizning issiq taftimiz filmini taqdim etamiz. Do'stlar, bundan ham qiziqarli filmlarni kanalimizda ko'rishni xohlasangiz, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'ying. Agar siz kanalimizda qisqa sharhi chiqqan barcha filmlarni to'liq original holatini ko'rishni xohlasangiz, video ostidagi opisaniyadan to'liq film silkasi ustiga bosing va filmni to'liq holatda tomosha qiling. Videoyimiz homiysi Mosbet. Birinchi kommentariyadagi kirish yo'li orqali o'tib, registratsiya vaqtida kinolar so'zini promo kod joyiga yozing va 3 million so'm bonusni qo'lga kiriting. Film boshida zombi atrofdagi boshqa zombilarga qarab xayolidan o'tgan gaplarni gapirishidan boshlanadi. Bu zombi fikrlashni bilardi. Shu sabab boshqa zombilar ham uningdek fikrlay oladimi, shuni tushunmasdi. U va boshqa zombilar birgalikda aeroport ichida yashashardi. Bu yerda ulardan tashqari yana skelet ko'rinishidagi vahshiylar ham bor edi. Ular yuragi urib turgan inson zotiga dushman edilar. Bu zombi samolyot ichida yashardi va o'zi uchun antiqa narsalarni to'plashni yaxshi ko'rardi. Hatto musiqa eshitishdan huzurlanardi. Bu yerda uning yagona do'sti bor edi. Ular barga kelib, bir-birlariga tikilgancha o'tirishardi, chunki ular gapira olmasdilar. Lekin biz tanigan zombi bir-ikki gapni aytishni bilardi. Ular va bir nechta boshqa zombilar guruhi ovga otlanishadi. Bu shaharda ulardan boshqa yana oddiy insonlar ham yashardi. Ular bu yerga ulkan devor qurib, zombilarni o'z hududiga o'tkazmasdi. Bir nechta qurollangan yoshlar odamlarga dori-darmon topib kelish uchun zararlangan hududga borishga generaldan ruxsat so'rashadi. Bu yoshlarning ichida bir qiz generalning qizi edi. Yoshlar guruhi aptekaga yetib kelishadi va dori-darmon yig'ishni boshlashadilar. Shunda ular tomon yetib kelgan zombilar to'dasi hujumga o'tadi. Zombilar odamlarni yeyishni boshlashganida biz tanigan zombi qarshisidagi qizni bir ko'rishda sevib qoladi. Ushavonda unga o'q uzishadi. Zombi o'q uzgan yigitni oldin qo'lini tishlaydi, keyin esa boshini majag'lab tashlaydi. Shundan keyin yigitni miyasini yeyishni boshlaydi va yigitning xotiralarini ko'radi. Zombi sevib qolgan qizning ismi Jolli edi. Bu o'lgan yigit uni sevgili ekanligini biladi. Zombi xayolat olamida yurganda faqat Jolli va dugonasi omon qolgandi. Shunda zombi biroz yigitning miya bo'laklaridan cho'ntagiga solib oladi va qiz tomon boradi. Qizini o'ldirmoqchi edi, lekin zombi uni yoniga kelib, Jolli deb gapiradi va qizni yuziga zombi qonlaridan tekkizib, o'zi bilan olib ketadi. Zombi qizni o'z uyiga samolyot ichiga olib kiradi. Qiz bu holatdan qo'rqadi. Zombi esa qizga yoqish uchun sochlariga e'tibor beradi va yana yigitning miyasidan yeyishni boshlaydi. Shu sabab qiz haqida barchasini bilib oladi. Zombi Jolli yoniga kelib, uni ustini adyol bilan o'rab qo'yadi. Jolli zombidan nima uchun uni qutqarganini so'raydi, lekin zombi faqat yig'lama so'zini ayta oladi xolos. Shundan keyin zombi musiqani qo'yib, musiqa ohangidan zavq oladi. Buni ko'rgan Jolli hayron qoladi. O'sha onda zombini yuragi ura boshlaydi. Ertasi kuni zombi Jolliga ovqat olib keladi. Qiz xursand bo'lib, zombidan ismini so'raydi. Zombi esa faqat R harfini ayta olardi xolos. Shu sabab Jolli uni R deb chaqirishni boshlaydi. Shundan keyin ular birgalikda vaqtlarini maroqli o'tkazishni boshlashadi. Mashinada sayr qilishadi, samolyot ichida birgalikda o'yinlar o'ynashadi. Tunda Jolli qochib ketadi. Unga bir to'da zombilar hujum qilishadi. O'sha onda er kelib, zombilardan uni himoya qiladi. O'sha onda dahshatli skeletlar qizni payqab qolishadi. Jolli bilan er birgalikda qochishni boshlashadi. Lekin skeletlar to'dasi ularni yo'lini to'sadi va hujumga o'tmoqchi bo'lganida Erni do'sti kelib, skeletlarni yo'q qiladi. Boshqa zombilar ham erga yo'lni bo'shatib berishadi. Jolli bilan er birgalikda mashinada u yerdan qochib ketishadi va bir uyni yoniga to'xtashadi. O'sha uyda tunni o'tkazishga kelishib olishadi. Bu vaqtda boshqa zombilarda ham erga o'xshab yurak urishi boshlangandi. Jolli uxlash uchun o'z kiyimlarini yechadi va devanga yotadi.
bu holatni er kuzatib turgan. Ular biroz suhbat qurishadi va jonli uxlab qoladi. O'sha vaqtda birinchi bor er uxlaydi va tush ko'radi. Er erta tongda uyg'onganida jonli uxligini ko'radi va yong'ir bo'ylab o'z yo'lida davom etadi. Shunda uning do'sti bir to'da zombilar bilan unga qarab gapira boshlaydi. Shunda er zombilar odamga aylanayotganligini tushunadi va bu xabarni jonliga aytishim kerak deb qizni yoniga ketadi. Er shaharga yetib kelib, jonlining uyini topadi. Bu vaqtda jonli o'z dugonasiga er haqida aytib berayotgandi. Er uni chaqiradi va qiz darhol erni uy ichiga olib kiradi. Er zombilar haqidagi gapni jonliga aytadi. U bu narsani otasiga aytish kerakligini o'ylaydi va erni odamga o'xshatish uchun yuziga makiyaj qilishadi. Jonli otasini yoniga kelib, erni ko'rsatadi. Otasi uni gaplariga ishonmay, erni o'ldirmoqchi bo'ladi. Shunda jonlini dugonasi generalni boshiga pistolet to'xtalib, garovga oladi. Shu sabab er bilan jonli qochib ketishadi. Ularni erni do'sti yiqqan bir dunyo aqlli zombilar qarshi olishadi. O'sha vaqtda skeletlar to'dasi va zombilar o'rtasida urush boshlanadi. Bu urushga askarlar ham qo'shiladi. Bir askarni skelet o'ldirmoqchi bo'lganida zombi unga yordam berib qo'l cho'zadi. Askar zombini bu harakatidan hayratda edi. Er va jonli skeletlardan qochib yuqoridan hovuzga sakrashadi. Er jonlini hayotini saqlab qolganligi sabab jonli erdan bo'sa oladi. Shunda erni ko'zlari odamni ko'zlariga o'xshagan rangga aylanadi. Shunda jonlini otasi kelib erga o'q uzadi. Jonli esa erni himoya qilishni boshlaydi. O'sha vaqtda erdan qon chiqadi va og'riqni his qiladi. Axir zombilar og'riqni his qilmasdilar. Shu sabab general erga ishonadi. Bu vaqtda zombilar va askarlar birlashib, skeletlar ustidan g'alaba qozonishgandi. Film oxirida zombilar va odamlar birgalikda yangi hayotlarini boshlashadi. Er va jonli o'z hayotlaridan mamnun edilar.